Ataylab qolma. O, voy, a, eshikni ochdim, man eshikni ochar ekanman. Man eshikni ocholmadim. Sen ocholmadinglarmi? Yo'q, man ocholmadim. Oh, Mr. Scott. Where do you think you're going? I don't you think 12 kilometr. Og'zimda qilaman tak. Abduh 31, Beksulton 13. Hamma jigarlarim, qatasizlar, Beksulton, qandisizlar? To'g'riga ketdim man manga. Men bizdan tashib ketyapsan, тупой ahmoq долбоёб. O'sha yerdan tushdi. O'sha yerdan tushdi. O'sha yerdan tushdi. O'sha yerdan. Assalomu alaykum, hurmatli Mr. Itachini obunachilari va yangi свежий odamlar. Bugungi videomizda Roblox o'yinini o'ynab mazza qilib olishga harakat qilamiz. Roblox o'yinida, ya'ni School Time ekan o'yinning nomi, ya'ni to'g'risi вообще missiyani bilmayman. School Time, ya'ni maktab vaqti. Xullas, men bu yoqda bir o'zim emasman. Har doimgidek mana bitta jigarcham и bitta yangi bola bor. Ya'ni ikkita videomizdan beri bitta qahramonimiz Abduhiy 31, salomlashib qo'ying. Assalomu alaykum hammaga. Bizani ikkinchi, ya'ni Insult nomli, Insult nomli bitta qahramonimiz bor yangi. Insult 213, Beksult 213. Salomlashib qo'ying tez. Assalomu alaykum, hurmatli Obunachilar, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, jigarlar, tushunib oldinglar. Yo'q, hayajonlar bo'lyapti. Xullas, mana bu yerga kirish kerak. Kirish kerak, kirish kerak. Ulgurdim. Ulgurdingizmi? Manmichi? Ya sen birinchi ketib qolding sen. Man. Ha? Aslida siz. Yo'q, sen birga emassan. Sen bizdan ketib qol. Chiqib tur. O'yindan chiqib boshla, menga kirib ol, biz seni kutib turamiz eshik tagida. Xullas, do'stlar, bizani A few moments later. Insult nomli do'stimiz. Ha, tiqilsin, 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 tiqilsin. Yekala. Negat. Ha, do'stlar, oila davrasida ko'rmanglar bu videoni, chunki bu videoda so'kishlar qatnashadi. Men to'g'risi so'kishlarni titillatib chiqishga umrim o'tib ketadi. Shuning uchun Eshitishga majbursiz. Eshitishga majbursizlar. Xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman. Shuning uchun oila davrasida ko'rmanglar. Qani bo'lmasa, пошел. 3 sekund, 2, 1. Yana 30 sekundmi? Ha, ustozga ovoz beramiz, do'stlar. Qaysiz? Hozir dars boshlanadi hozir. Ham mana buni tutib turamiz. Turib turing. Qaysi? Mana, yo'q, mana buni ustida turib turaylik. Давай, hamma uchalamiz, uchalamiz kelinglar, Abduhiy. Men sakrab bo'lmayapti. Mana bittadan chiqasanlar. Mana bitta. Ha, sanlar pakanasanlar aytgancha pakanaliklar. Mana hozir trenerga ketaman, ustozga ovoz beraman. Mrs. Clark ekansizman. Good afternoon, class. Please take your seats. We have, блять. Still down. We are very behind schedule. Nima dedim? How if you real from let's get we. Mana shu birinchi partada o'tirganman ekanman. Ko'tim quchib qoldi mani. Bari ko'tim qichyapti. Nima deyapman? Nima o'zimdan o'zim. Ko'tim, mani ko'tim qichib qoldi. Man ani tren ustozga qog'oz o'taman. Ana, aytyapman, ko'tim qichyapti, mana ko'tim qichyapti. Ana, temaga odamga tegib. Headshot. Headshot bo'lsa. Bel, ah! Ah dedi. O'qid, o'qidilar. Voy, бля. Qanisiz? Mana o'rtada o'tir. Sen o'tirgan joyda o'tirma. Boshma bosh o'tiramiz. Boshma bosh o'tiramiz, короче. O'zi kim odam yegan bu? Klaviatura нахуй. Ring. Nope, you all have to do. You are not allowed to leave. I Kirish kerak. Yo'q, bilmayman, manimcha. Men shunaqa bo'lsa kerak. Missiyani to'g'risi bilmadim. O'tish kerak. San topgan o'yin. Do'stlar, mani o'yinni topuvchim bu Abduhiy 31. So'kishga mashina so'kinglar. Normal o'yin topolmasak. Yo'q, ey. FIFA go deydi. Revanchmi? Qochgan revanch. Revanch xohlayotganlar, real Abduhiyni fanatlari tez, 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 tez anu qilib olsanglar. Biza revanch chiqamiz. Orqangizda aylanib yuribsiz. Ataylab qolma. O, voy, ha, eshikni ochdim, men eshikni ochar ekanman. Man eshikni ocholmadim. Sen ocholmadinglarmi? Yo'q, man ocholmadim. Oh, Mr. Scott. Where do you think you're going? I don't you hang. Sink 12 kilometrga bilib. Og'zimda qolyapti. Cola saca e porque Ahmoq долбоёб. O'sha yerdan tushdi. O'sha yerdan. Tushdi. O'sha yerdan tushdi. Man Beksult bilan qayrilib ketaman. O'sha yerdan kim? Meni o'ldirdi. Jigarli. Yordam. Qochinglar, voy, joy topdim. Yordam. Yordam. Beksult o'libdi, manimcha. Abduqoy 31 qattasan? Men katta joyga kirdim. Mana orqangdaman, тупой orqangdaman. Bo'ldi, hop. O'laman. Menga ber shuni. O'laman. Ular jigarlar Insult nomli do'stimiz o'lib qoldi. Qani? Tirildim. Tirilibdi. Ustoz, qani ustoz? O jinni. 5 ga topshirdim. Ha, bo'ldi, urushmaymiz hali, ha? O, coin topdim, bolalar, coin. Coin, ay долбоёб coinimni olib ketib qoldi. Qaytar, гандон. Haromi, qaytar coinimni. Qani ustoz, 5 ga topshirdim men. Baqiravermagin. Ha, videoga tushib qoldi. Aa! Qattasizlar. Bizani allalalala iyi bila qani, bila yer qimillar ekan jala. Yo'q, uy, uy, to'rimdan chiqadi inshaalloh. Ma bilan orqasidan qulab yurgan ekanman bila. To'riga ketaman, o'sha yerda paydo bo'lib qoldi. To'xtayman. Hozir orqamda edi, прикинь. Va, mani qulatdi. Ah, mani qulatdi. Yo'q, Abduqiy 31. Jigarimni qulaganni ko'tidan yurim. Yonidan o'tib ketdim. Ya bo'pti, ketdik, ey, biz zerikdik, zaybal. Shunday ustoz, 5 ga topshirdim. Ne maktab свет o'chirib qo'ygansizlar? Экономический da o'tiringlar, ovqat yeylik. E bu Zaynab mani orqamdan urib. Va biladi, o'ta odam ovqatlanadi, тупой. Ya тупой stol ustidan o'tib ketdi. Va tutildi Abduqo'y 31. Qayerda o'tiribsan, jallat? O'sha yerda. Mani qo'lim Zaybal qivordi. Zaybal opa, kechiring, bo'ldi. Boshqa sigaret chekmayman. Shuni ham chekmaganman. Просто ichaman xolos. E hali ham qo'lyapti тупой. Hali ham qo'lyapti. O ana Beksult nomli jigarimizni topdik, insult. Insult qattasan, insult. Ha, bo'ldi. Xullas, mana jigarlar. Ketdik. Ey. Insult, ketdik. Bizani тупой topishimiz kerak Abduqo'y 31. Sizlarni man topdim, qattasizlar. Biz o'rtadan Boya главный joy bor-ku, o'sha yerdamiz, главный joyda. bitta joymi? Yo'q. Mana bo'ldi, topding mana. Mana. Mana orqangda. Qaysi? Orqamda yur. Sen o'sha yerda tur, главный joyga turib tur. Bo'ldi, ketdik mana. Uchalamiz nihoyat bizani triomiz yig'ildi. Kim bor? Mana orqamda yuringlar, давай, tezda. Qaysi? Hovliga chiqqanmiz, a? Mana bu narsani olishimiz kerak, jigarlar. Cho'ti, ollaringni qo'yib yur. Ha, yana bor. Yuringlar orqamdan, yuringlar orqamdan. To'xtab tur. Olib turib, mana bu o'rtaga tashlab ketishimiz kerak menimcha. Da, o'rtaga tashlab ketar ekanmiz. Taxtalar olib ham o'rtaga tashlaymiz, jigarlar. Maktab bor. Drop itemni item bos, drop itemni. Ketashidi. Zaybal boy kirgan joyingga dal. Hamkami? Ha. Bu degani bu yoqdan olish kerak degani emas. Taxtalar. Xullas, jigarlar. Yuringlar orqamdan. Voy, блядь, megan, блядь. Man chaqib olmaysiz. Voy, jinni, vatan chaqirma. Ah! Vah! Evilab qoldim, evilab, evilab qoldim. Ustoz chaqirmasa, evilab qolib yordam berdi. Ustoz qani, trener? To'xtab tur. Qimil urma, men ko'taryapman. Kimdir o'ldiryaptimi? Man kimdir o'ldiradi. O'zing o'lasan, jinni. Man kimdir ko'taruvdi. Ustoz. Mani ustoz ustidan издеваться нахуй. Ket. Qiling, buni chaqiring, topdim. Qayoz yo'q ustoz, qayerda topdingiz? Orqangizda. Chiqa. Alle. Titqon. Va, bor oldimdan chiqib ketdi. Dal, dal. Ket, ket. Ustoz atak bu yoqdaman. Ana qo'rqinchli ustoz. Qo'rqinchli ustozdan man kuratorim. Ana yerda qopqon bor. Ha, eski kuratorim, yangi kuratorim emas. Mani eski kuratorim u Zuhra opa. 328-maktabda. Irina Vasyumda. 328-maktabda A, B sinflariga ta'lim beradi. O amazing. Amazing qopqon. Xullas o'sha Zuhra opa. O'sha chayon g'irt тупой ustoz. Короче, ko'rayotgan bo'lsangiz, siz долбоёб ustoz bo'lgansiz, tushunasizmi? Hamma bolani olib qo'yib mazgisini siskardingiz. To'garak ichiga qo'tob, ha, jalab. To'garak o'tardi o'zidan o'zi долбоёб. Qolmasangiz jalab to'garagiga qolmasangmi, yana 1 soat, 4 soatlik kunimizda 5 soat olib o'tardi. Agar qolmasangiz jalab shtraf beradi нахуй. O jalab quyib qotdi. A, Zuhra opa kechiring bu. Ketishga yordam beringlar. Bo'ldi, Beksult. Voy! To'xta, joyi. Voy, Bek. Voy! Voy. Bekodan qutuldik. Yo'q, mana. Ha, Kimlar bitar? Ha, bo'ldi, nechtadir odam bo'lgandan keyin o'larkan o'zi qani Bek? O'zi o'ldi. Ana man. Qani? Sen o'lding, bo'ldi. Do'stlar, mana nihoyat jigarlarim. Biza finalga manimcha bu bilan chiqsam kerak mana. Abduhu 31 bilan. To'g'ri, bu bizning qahramon. Insult do'stim 200 nechi deng? Man Messi pakana Messi ekanman. Bildim, Megan ekansan. Mega. Xullas, ana Insult nomli do'stimiz biz Tark et. tark etdi bizni oramiz. Nega? Oramizda endi Insult nomli do'stimiz yo'q. Jalab, Insult emas, Beksult emas. Uy, bu. Telefonni qanaqa boshqaryapti, прикинь? Man oq turganing nochak. Прикинь, mana bunaqa. Я буду да пироги бомбы. Kimga qotdi? Давай возьмем воз. Бля, Pinokiomi? Bu kim bu taxtaka? Jalab Pinokio нахуй. Ah, irkot. Pink Paul, what do you mean? What do you mean? The expensive station at hint. In the room. How did you let what happened? Dunga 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 dunga. Ay, бля, bizga serialli balo bormi? Och kerak. Abduhiy 31. Abduhiy 31. Bizaga kutish zo'r narsa Robloxda. Yo, shart emas. 3 4 kun yashashimiz kerak men tushunishim bo'yicha. Kimdir yuribdimi oldimda? Ha, Mana shu men. yo'q. Yonimdagi faqat anaqa binafsha Abduhiy 31. Ha. Binafsha amin. Bu quyga kirib oldim, bilmadim. Yo'q? Ha, mana. Mana. Voy, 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 voy. Voy, ikkita, ikkita. Mana emaklatib qo'ydi, mana emaklatib qo'ydi. Nima kerak? Ozgina. Michael Arberly. Ermaklatib qo'ydim. Turg'izor, turg'izor. Beko turg'izor. Man emasman. Turg'izor, брат. O'ldi. Брат. Jigarlar. Endi bosaman. Man ustini ruhiga kirib oldim. Yo'q? Shunaqa qilsa bo'larmikan? Ustoz mani o'ldirib qo'ysa bo'lardi, endi o'ldirmay. Ustoz ruhiga kirib oldim. Mani turg'izoringlar, e. O'lib qolasiz. Yo, давай turg'iz. Turg'iz. Yaxshi bola. Turg'izasanlar? Xullas bo'lsa, men hayotga yana qaytyapman. Nuqul qaytdim jigarlar. Itaniu 678 ya'ni kim turg'izgan bo'lsa ham yo'q, o'sha bilan hozir manimcha qoldik. Sen bilan qoldim. Jigarlar. Hozir ikkita tomondan kelib qolsa o'laman de точно. Man kim? Man? Ha? Binafsha, Binafsha. Biz Ikkalamingmi shu? ikkalamiz bitta. Itani, блядь, nima qaysi ruhga kirdinglar? Boshqa dunyodamisizlar? Bilmadim. Sizlar odam bu dunyoda yashaganmisizlar oldin? Xullas, jigarlar. O, mana Megan tirik ekan, eski odammiz, ha? Qalaysan, jigarcha? Yoqmadi bu o'yin. Taxta yopib qo'yishadi. Ah. I, manimcha tushundimmi? Taxtani yig'ib yurishim kerak. Taxtani yig'ganimdan keyin ikkita yonni yopaman. Ey! Oldindan tushib keldi. Ana ikkitasi bu yoqdan kelsa. Бля, chordim, orqamdan tushib qoldi deb o'ylayman. Jigarlar, taxtalar qayerda endi? Ikkita tomondan taxta yopishim kerak. Man chiqib ketdim. Do'stlar, Abduhay 31 qanaqadir ish yuzasidan chiqib ketib qoldi. Uni uydagilar chaqirmadi uni prям chaqirishmadi. U qanaqadir ish yuzasi bilan ko'chaga chiqib ketdi. Shuning uchun Abduhay 31 endi oramizda yo'q. Mana yo'q. Mana ukam ham chiqib ketdi, yebanga o'xshab. Bir o'zim qolib ketdim. Jigarlar, manimcha bir o'zim eshitmani eplolmayman. Shu xullas, jigarlar, manimcha bir o'zim eshitmani eplolmayman. Shuning uchun bugungi videomizda xayrlashib qolamiz. Keyingi videolarda qanaqa videolar chiqsin, qanaqa o'yinlar chiqishini kommentariyada yozinglar va biz sizlarga chiqaramiz. Sizlar bilan Mr. Itachi bo'ldi. Hammanglarni oninglarni.